O'lib ketadigan dunyoda nima qilasan? O'lib ketadigan dunyoda muncha joningni jabborga berasan. Har qo'lingga qara, qabringga nima bor? Sen shuncha yelib yuguryapsan, shaharma-shahar yuryapsan, u yoqdan bu yoqqa yuguryapsan, bozor yuguryapsan, u bilan bo'g'ishyapsan, bu bilan bo'g'ishyapsan. Oxiriga bir umr topgan puling 25 metr kafanga yetadi xolos. 30 metr oq suribga yetadi xolos. Undan yag'iga yetmaydi puling. Qanchasini qilib qo'y, peshonasi og'rimagan, beli og'rimagan, peshonasi terlamagan bollarining uni hammasini kulini ko'kka sovuradi. U chunki uni qadri bo'lmaydi. O'shaning uchun birodarlar, qabrni harakatini Alloh taborak va taolo shuni aytayaptiki, har bir inson Allohdan qo'rqsin, qabri uchun nima tayyorgarlik qilganiga qo'liga qarasin. Qani bugun nimamiz bor qabrimizga? 5 mahal namozimiz bormi? O'lib ketadigan dunyo